O'rtoqlar, oldindan aytaman, 18+ bu video. Bo'ydoqlar mutlaqo ko'rishi taqiqlanadi. Chunki okam mana bu "Muhabbat" degan atir berdilar. Bundan hali hech qanaqa жалоба, ma'liba bo'lmagan. O'zlaridan qisqacha nimadir eshitamiz. Bu atirda faqat bizda bor. O'rtacha kamida 10 oydan beri sotamiz. Shu paytgacha birorta klientimiz "Aka, nima bu, noto'g'ri atir ekan" deyishmayapti. Hammasi kelib даже aytib ketishyapti, "Gapingiz rost ekan" deb. Eng toza atirlar. Voy, mana buni, o'rtoqlar, Shveytsariyadagi mahsulot. nima deydi, hidiga gap yo'q. Buni oti "Muhabbat" ekan. Botir Achchiqoshda turadilar. Nobodo profillari bor. Отметка qilib, kollaboratsiya qilib qo'yamiz. Bemalol o'tib заказ qilsanglar ham bo'ladi. Olib borib berish xizmati ham bor. Bor, olib borib berish xizmati ham bor. Bor ekan, o'rtoqlar, mana shundan olinglar. Faqat yosh bolalar, buni o'tkazib yuboraveringlar sizlar. Akalar, sizlarga tegishli bu. Jo'natib Yosh bolalarga qo'yasizlar. mumkin emas. Ha.